Iyun oyining eng shov-shuvli aksiyasi boshlandi. Xiaomi Store va hamkorimiz Naqshchida mahsulotlarimizni 0012 aksiyasi orqali xarid qilishingiz mumkin. Boshlang'ich to'lovlarsiz, foizlarsiz va 12 oy muddatga. Xiaomi elektrik skuter 6 Lite yoz uchun ideal transport. Naqd narxi 5 million 399 ming so'm yoki xuddi shu summani 12 oyga bo'lib to'laysiz. Atiga 499 ming 917 so'mdan. Redmi Note 15 oyiga atiga 249 ming so'mdan. Grellar ham aksiyada. 6 litrlik model oyiga 100 ming so'mdan. 6,5 litrlik aqlli model esa oyiga 131 ming 667 so'mdan. Havo namlagich 2 Lite yoz mavsumi uchun eng ommabop mahsulotlardan biri. Oyiga 45 ming 417 so'mdan. Havo tozalagichlar ham aksiyada. 4 Compact 27 kvadrat metrgacha bo'lgan xonalar uchun oyiga 107 ming 917 so'mdan. 4 Lite 43 kvadrat metrgacha bo'lgan xonalar uchungina oyiga 174 ming 583 ming so'mdan. 4 Pro 60 kvadrat metrgacha bo'lgan xonalar uchun oyiga 291 ming 667 so'mdan. Redmi Buds 8 Lite oyiga 30 ming 417 so'mdan. Xiaomi Soundbar ikkinchi versiyasi atiga 62 ming 500 so'mdan. Fen Xiaomi H300 oyiga 37 ming 917 so'mdan. Hoziroq eng yaqin filialimizga tashrif buyuring yoki ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Barcha manzillarimiz описание da keltirilgan. Aksiyamiz faqat 12 dan 16 iyungacha davom etadi. Shoshiling, mahsulotlar soni cheklangan.